Salom azizlar, bugun sizlar bilan birga YouTube'ga qanaqa qilib video olish va qaysi sohalarda videoga o'tganingizda nima-nimalarga ahamiyat berishingiz kerakligi to'g'risida gaplashib chiqamiz. Xo'p, video olishingizda qaysi sohada bo'lishidan qat'iy nazar, iloji boricha videoni ssenariysini yozib olishga harakat qilinglar. Videoni ssenariysini yozganingizda sizlarni gapiradigan gapingizlar va unda aytib beradigan mavzuingizdagi temalardan tashqariga chiqmaslik imkoniyatingiz ko'payadi. Ya'ni bir xilda gapirayotganda odam berilib ketib, boshqa narsalarni gapirib olishi mumkin va bu sizlarga montajda qiyinchilik tug'diradi yoki bo'lmasa podpischilaringizga kerak emas bo'lgan so'zlar ko'payib ketadi va ular sizni video oxiriga ko'rmasdan chiqib ketishingiz mumkin bo'ladi. Endi bo'lsa, videoni qanaqa turlari borligini kelib ko'rib chiqadigan bo'lsak, siz o'zingiz va undan tashqari boshqa detallarni kamera yordamida videoga oladigan bo'lsangiz, unda siz nima-nimalarga e'tibor berishingiz kerak? Videoingiz sifatiga albatta videoyuzi sifati hozirgi kunda oddiy telefonlarda endi boshlagan bo'lsangiz, oddiy telefonlarda bir 80% da bor bo'lgan full HD kamera bilan boshlasangiz ham bo'ladi. Demak, full HD kameradan boshlagan bo'lsangiz, endi sizda yana nima kerak bo'ladi? Full HD kamera bilan videoga olasiz, imkon qadar videoni stabilizatsiyasini yoqib qo'yiladi yoki bo'lmasa full HD ni sekundiga 60 FPS ga qo'yiladi. Buni men iPhone da va Mi da ko'rsatib beraman, ya'ni iOS tizimida va Android tizimasida ko'rsatib beraman. Azizda, demak siz o'zingiz telefoningiz kamerasini to'g'ri rasterlangiga to'g'rilab olishingiz uchun siz kameraga kirishingiz kerak bo'ladi. Android tizimasida ko'rsatib beraman, hozir Redmi da, qolgan telefonlarda ham pastki bir xil narsa. Videoga o'tasiz. Videoga o'tganingizdan keyin bu yerda mana tepada uchta chiziq bor. O'shani bosganingizda mana bu 4K turibdi. Keyin HD 60 FPS bor. O'sha yerdan tanlab o'zgartirib to'g'rilab olsangiz bo'ladi. Azizlar, mana iPhone'da, ya'ni iOS tizimasida videoni formatini qanaqa to'g'irlasak bo'ladi. Kameraga kirsanglar, kamerada videoni ichiga kirganingizda, mana o'ng taraf tepa burchida HD turibdi menda. O'sha orqali o'zgartirasizlar, mana HD 60 FPS, o'sha kadrlarni soni ko'p bo'lgan video 25 FPS da bo'lsa, mana ko'rib turganingizdek, kadrlar soni juda ham kam, 30 FPS da ham kamroq, 60 da juda ham yaxshi ko'rinmoqda. Xo'p, endi agar sizlarda bunaqa narsa chiqmasa, uni nastroykaga o'tasizlar. Nastroykaga o'tganingizdan keyin bu yerdan kamera degan joyni topishingiz kerak bo'ladi. Mana kamera. Kamerani topganimizdan keyin bu yerda zapis video degan joyga o'tasizlar. Zapis videoda o'zingizga kerakli formatni tanlab olsangiz bo'ladi bu yerda. Mana bu yerda bo'lsa, videoni har bitta formatini qisqacha qilib tushuntirib bergan. Agar shu boygindagi mana kameraga kirganingizda videoda o'ng taraf tepada turadigan qilib o'zingizlar ruchni o'zgartirsangiz bo'ladigan qilib qo'yish xohlasangiz, unda bu yerda upravleniye video formatim degan joyi o'chib turgan bo'ladi. O'shani yoqib qo'ysangiz, sizlarda shunaqa chiqishni boshlaydi. Endi biz ahamiyat berishimiz kerak bo'lgan narsa bu sohada освещение va detalizatsiya. Siz video o'tganingizda o'zingizga kerakli bo'lgan joyga detalizatsiya to'g'riroq olinishi uchun fokusni to'g'irlashingiz kerak bo'ladi. Keyin detalizatsiyangiz yana ham to'liqroq bo'lishi uchun, ya'ni bu yerda turgan hamma narsani aniq ko'rinishi uchun siz освещениеga e'tibor berishingiz kerak. Ya'ni siz olayotgan videoyingizda ko'rinishi kerak bo'lgan narsalarga yorug'lik to'g'ri tushayotganiga ahamiyat berishingiz kerak bo'ladi. Bu nimalarda? Bu faqat shu sizni o'sha kamera yordamida video olayotgan paytingizda. Yana boshqa qo'shimcha narsalari bor, bu sizning orqangizda turadigan. Endi keyingi gaplashadigan narsamiz bu shu noutbuk, kompyuter yoki bo'lmasa telefon. Shunga o'xshash narsalarni ekranini zapis qilish yordamida video olasiz. Ya'ni misol uchun gamermisiz yoki bo'lmasa telefonni yoki kompyuterni qanaqadir nastroykalarini ko'rsatib berasizmi, programmaning obezpecheniyani ko'rsatib berasizmi. Shunga o'xshash tematikalarda video chiqarayotgan bo'lsangiz, unda siz shu ustroyistvalarni ekranini zapis qilish uchun yaxshi programmalarni topishingiz kerak bo'ladi. Agar sizga kompyuterni ekranini zapis qilish to'g'risida programma kerak bo'lsa, uni bizning kanalimizda bor, mana bu yerdan chiqib keladi. Ushbu videoga o'tib bemalol uni ustanovka qilishni va uni qanaqa qilib aktivatsiya qilishni ko'rib olsangiz bo'ladi. Bugungi tushuntirib bermoqchi bo'lgan narsalarim shulardan iborat. E'tiboringiz uchun kattakon rahmat. Keyingi videoyimizda qanaqa qilib videoni montaj qilish, buni telefonda va kompyuterda ko'rsatib beraman.